Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Bizning eng baxtli yurtdoshlarimiz. Barcha-barchangizga xayrli kun tilaymiz. Assalomu alaykum azizlar. Oydin hayot live dasturi yana o'z efirlarini boshladi. Biz hamkasbim Oxinjon Ibodov hamda men sizlarga eng yaxshi tilaklarimizni tilab qolamiz. Yurtimizda mana bayram shukuh kezib yuribdi. Albatta. Oxinjon, to'g'rimi? Barchangizning kayfiyatingiz bayramona bo'lishini tilaymiz. Buni qarangki, hadimay bir yilni ortda qoldiramiz. Qadrli muxlislar, bir kunni aytmasak ham bo'ladi. Demak, bugungi kuningiz faizli, barokatli o'tsin deymiz. Bizni nafaqat telekran orqali, balki Facebook va Instagram ijtimoiy tarmoqlari orqali ham hozirdan boshlab to'g'ridan-to'g'ri tomosha qilish imkoniyati sizda mavjud. Shunday ekan, barcha-barchaga yuqori kayfiyat tilagan holda biz bugungi dasturimizni boshladik. Azizlar, bugungi dasturimiz orqali ham bugungi kuningiz yanada fayzli, barokatli o'tishidan umidvormiz, chunki xilma-xil rang-barang sahifalarni siz uchun hozirlab qo'yganmiz. Albatta, bu kayfiyatingizga ta'sir qilishiga umidvormiz. Yaxshi kayfiyat esa avvalo jismoniy faollikdan boshlanadi. Bu bo'yicha qilichbozlik bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi murabbiyi Abror Sobirov o'zining amaliy tavsiyalarini bizga hozirlayaptilar. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Tashakkur. Qolaversa, mazali taomlar ham insonning kayfiyati yaxshi bo'lishiga sababchi bo'ladi. Ayniqsa, mohir pazanda tomonidan tayyorlangan taom nafaqat kayfiyatni yaxshi qiladi, balki insonning ko'rinishiga ham ta'sir qiladi. Albatta, Oxinjon, nimasini aytasiz? Bugun oshxonamizda Aksu restorani bosh oshpazi Sherzod Umurzoqov qatnashyaptilar. Ular bizga bir-biridan mazali yeguliklarni tayyorlashni boshlab yubordilar. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Rahmat. Va navbatdagi sahifamiz esa yosh ota-onalar uchun foydali bo'ladi. Doimiy ekspertimiz shifokor, stomatolog, nutritsiolog Habiba Isaxo'jayeva bilan bolalarda sut tishi chiqish davri, bu vaqtda qilinishi kerak bo'lgan muolajalar haqida birgalikda gaplashib olamiz. Demak, ular hali yo'ldalar, tirbandlik sababli hali yetib kelmadilar. Demak, birozdan so'ng sahifada ularni ko'rishingiz mumkin. Ana shu sahifadagi tavsiyalarni alohida quloqingizga quyib oling. To'g'ri, ayniqsa menga ham tegishli. Yaqinda mana shu nima deydi masalangiz? Marhamat. Demak, yana bir necha kunlardan keyin yangi yil kirib keladi. Biz har yili bu kunni ko'tarinki kayfiyatda oila davrasida o'ziga xos tarzda nishonlashga harakat qilamiz. Ayniqsa, uyimizni bayramona bezatamiz, yaqinlarimizga sovg'alar ulashishga harakat qilamiz. Albatta, eng so'nggi sahifamizda ham diqqat bilan tomosha qilsangiz, uyingiz uchun bezaklar yoki sovg'alarni kimgadir sovg'a bermoqchi bo'lsangiz, albatta o'z qo'lingiz bilan yasab olsangiz, buni qiymati va o'ziga xos ko'rinishi ham boshqacha bo'ladi. Albatta. Demak, biz bilan o'tadigan bu borada esa Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti talabasi Nazokat Yusupova o'z tajribalarini o'rtoqlashadilar. Assalomu alaykum, Nazokat xonim, xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Demak, qadrli muxlislar, ko'rib turibsiz, xilma-xil rang-barang, bir-biriga o'xshamagan albatta va foydali sahifalarni siz uchun hozir qo'yganmiz. Hozir bizda e'lonlar vaqti. Birozdan so'ng sahifalar taqdimotini boshlaymiz. Bizdan uzoqlashmang. Azizlar, siz O'zbekiston telekanalida Oydin hayot live dasturini tomosha qilyapsiz. Bizning ilk suhbatdoshimiz, mehmonimiz Aksu restorani bosh oshpazi Sherzod Umurzoqov. Assalomu alaykum. Sizga xush kelibsiz, Sherzod aka. Rahmat, taklifingiz uchun, taklif qilganlaringiz uchun. Rahmat. Xursandmiz. Bilamizki, siz ishlayotgan Aksu restorani juda ko'p muxlislarni e'tiboriga tushgan, yaxshi taom ixlosmandlarini e'tiborida. Va bugun siz bizga ana shunday mazali yeguliklardan tortiq qilmoqchi ekansiz. Xo'sh, nimalar tayyorlab ko'rsatasiz? Shu Aksu restoranimizni menyusidan o'rin olgan, masalan, qo'zi qorinli til, qovoqli sho'rva, keyin panaziat kuxnasiga, panaziatski oshxonaga mansub bo'lgan salat, baqlajonli salatni qilib ko'rsataman. Juda ham yaxshi, qo'zi qorinli til men uchun yangilik bo'ladi. Juda yaxshi. Demak, Sherzod aka, bu taomni tayyor bo'lishiga sizga qancha vaqt kerak? O'rtacha yarim soatlar. Yarim soat. Sizga xalal bermaylik, oshxonada o'ziga xos ijod ketadi, ijodkorni bezovta qilib bo'lmaydi. Ilhomingizga qanaqadir to'sqinlik qilish kerak emas, xalaqit berish kerak emas. Demak, siz bemalol taomni tayyorlayverasiz. Biz sport burchagidagi mehmonimiz bilan suhbatni boshlaymiz. Marhamat. Marhamat. Qadrli muxlislar, sport burchagidagi mehmonimiz
Qilichbozlik bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi murabbiyi Abror Sobirov. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz Abror. Sizni studiyamizda ko'rib turganmizdan xursandmiz. Va iltimos qilamizki, ovoz rejissyorlarimizdan bizni ovozimiz qaytib o'zimizga kelyapti, to'g'rilab beringlar iltimos, biz qiynalib ketdik. Davom etamiz, marhamat. Biz dasturimizda sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilib kelamiz, bilasiz, va bu borada sizning ham tavsiyalaringiz muxlislarimizga ko'p berib boriladi. Ya'ni rolik tayyorlangan, ana shu rolik orqali yengil, odamlarga foydali bo'ladigan, mashqni bajarsa qiynalmaydigan, lekin ana shu mashq juda ham foydali bo'lgan amaliy tavsiyalarni berib borasiz. Demak, bugun ham sizdan ana shunday mashqlardan ko'rar ekamiz, to'g'rimi? Albatta. Hammaga assalomu alaykum yana bir bor. Yaqinda O'zbekistonda Jahon Kubogi bo'lib o'tdi. 9-dekabrdan boshlab 12-dekabrgacha bu kubok davom etdi. Bu kubokda bizning sportsmenlar yaxshi, muvaffaqiyatli qatnashdi. Tarixda birinchi bor rapira bo'yicha terma jamoa a'zolari, ya'ni komanda kuchli uchtaligiga kirib, bronza medalini qo'lga kiritishdi. Bundan tashqari, sabli yo'nalishida 3-uchinchi o'rin va umum komandada 2-uchinchi o'rinni qo'lga kiritishdi. Abror, mana shu kelajakdagi rejalar qanday bo'ladi? Bizning qilichbozlarimiz qanaqa musobaqalarga tayyorgarlik ko'rayapti? Ular haqida ham aytib o'tsangiz. Albatta, kelajakda xudo xolasa Parij 2024-yilga tayyorgarlik ko'rib o'tilyapti va undan oldin bo'ladigan jahon kuboklariga Grand Prix Osiyo o'yinlari keyingi yil 2022-yilda Osiyo o'yinlari bo'lib o'tadi Guangzhouda. O'sha yerga katta tayyorgarlik olib borilyapti va keyingi yil 2022-yil o'zimizda Toshkentda Osiyo chempionati bo'lib o'tadi yoshlar va o'smirlar o'rtasida. O'sha yerga tayyorgarlik ketyapti hozir. Juda yaxshi. Abror, bizni dasturlarimizda qisqa tanaffuslarda sport ustalarini chiroyli mashq bajarishlarini biz tomoshabinlarimizga havola etib boramiz. Siz tarafingizdan ham xuddi shunaqa lavha tayyorlangan. Mana shu siz bajargan mashqlar o'ziga xos yoshlikdagi shijoat, g'ayrat ko'rinib turadi-da. Bugun qanday mashqlar? Men ham bajargim kelib ketadi. Mana shu mashqni ko'rganda Oxunjon. Bugun qanday mashqlarni tayyorlab keldingiz biz uchun? Bugun umumiy mashqlarni tayyorlab keldik. Bu mashqlarni kun davomida 2-3 marta bajarsa odam o'zini tetik his qiladi. Ko'pincha ishda o'tiradigan holatda ishlaydigan odamlar bo'ladi yoki yo'lda yuradigan odamlar bo'ladi va turib ishlaydiganlar bo'ladi. O'shani orasida tanaffuslar bo'lganda shu mashqlarni bajarsa odam o'zini yaxshiroq tetik qiladi, chunki qon aylanishi tezlashadi va qon aylanishi tezlashgandan keyin nastroyni ham ko'tariladi, odam o'zini kayfiyati ko'tariladi, odam o'zini yaxshi his qiladi. Agar musiqa qo'yib berishsa, hozir musiqa qo'yib berishadi, ovoz rejissyorlari mos qilamiz. Bizga fon kerak. Marhamat. Fon bilan yozamiz. Albatta belni tek tushirish kerak. To'g'ri tushish kerak bu. Belni tek tushirganda mashqni to'g'ri bajaramiz. Xuddi shu mashqni orqaga qilamiz. Bu yerda balansga ham tushish kerak. Balans shunchaki qolib ketmasin. Qo'l balansga yordam beradi. Agar qo'l sıqsa, bel sirozi qishadi. Shuning tek tushish kerak. Ayniqsa bu mashqlar ayollarda ozdiruvchi, qomatni chiroyli qiluvchi mashqlar sirasiga kiradi. Energiyalik. Ana bu sizga mo. Onan mashqni bajarsiz bo'ladi. Hozir mas'ul, lekin bajarsa bo'ladi. Yo'q, bajaramiz. Shundoq ham bajaramiz. Nech marta 50-60 tagacha bo'ladi. Hoy, mana shu ham oson ko'rinadi, lekin qiyin. Qiyin mashq. Qancha zo'r mashq. Qorin press uchun qorin kerak. Qorin qismida yo'q. Qo'llarga ham yaxshimi? Qo'llarni. Shaklarni. Thank you.
bacarın, okumcan sizge tavsiye. Hayır. Hayal kalış gerek, aferin. Yap yok, hala siz bizde koptoklar var, onları bilen ham maşı bacarsa buladı bana. Şu koptok doyum turadı da, bu aslı işletiş gereği bunu. Merhamet, hala siz bu bilen maşı bacarsız mümkün? Bununla reski maşı bacarsa buladı. Aha. Ve belge. Anlısını attırayım. Kerim. Ketip kal yaptı. Ne, ketip kal yaptı. Korun diye atıp. Ana. Balan seçti. Hangi? Söyle gelmeden keyin. Bu ne kadar şaşkın bir sofra. Bu da şu maşrolatlarını. Ben korsikallarım nakısı bulan. Ha bu lekin kulayrağı ha bacarış. Nergin'e karı gendi asarı. Benimce bana şu maşrolatlarını bacarız ki. Ha bunu da bacarı olsa asarı bulan. Ha doğru mu? İki. Antki atıp belgeyim. Preske. Lekin preske qiyroq bo'ladi çünkü bu ketib qoladi-yu. Aha, bu balans ishlash kerak-da. O'shanda qisqa bo'ladi. Va cho'ziluvchi mashqlar. Umurtqada muammoga juda foydali shekilli, ya? Umurtqada grizya yoki grizyadan oldin protruziya bo'ladi-yu. O'shalarni shu mashqdan bajarsa, kuniga 5-10 minut ko'p emas, 5-10 minut bajarsa, o'shanda muskul o'sadi va shu muskul o'sgandan keyin shu protruziya grizya bo'lganlarni qisadi de va ular nerv anaqalarga tegmaydi, toralarga tegmaydi. I og'riqlar ham kamayadi. Qonalanish yaxshi bo'lgandan keyin og'riqlar ham kamayadi. Abror bunaqada o'zimiz ham mashq bajarib turamiz, lekin hozirgi sizdagi tezlik va yengil bajaryapsiz. Qushda yengil bo'lib mashqlarni tez-tez bajaryapsiz. Shu darajaga kelish uchun kuniga necha martadan takrorlash kerak, qancha mashq qilish kerak? Endi biz professional sportsmen hisoblanamiz. Professional sportsmenlar mana hozir bizda sportsmenlar ko'pchiligi Dukentda, sportda ular kuniga 3 mahal trenovka qiladi. 3 mahal trenovka qilgandan keyin bir kunning ichida 7-8 soat umumiy vaqti mashg'ulotlarga ketadi. Shu mashg'ulotlarni kundan kunga, haftadan haftaga, oydan oydan, oydan oyga, yildan yilga bajargandan keyin bular uje singib ketadi. Organizmga singib ketadi va bu mashqlarni bajarganingizda yengil bajarasiz. O'sha qiyinchilik bo'lmaydi. Ko'rinishingiz, qomatingiz haqida ham aytmoqchi edim. Ortiqcha vazn umuman yo'q. Demak, taomlanishingiz bu qanaqa bo'ladi? Albatta, qilichbozlikda ko'pincha sportsmenlar shunaqa ozg'in va chayir bo'ladi, chunki bizda keladigan kiyimlar anaqalar ular qalin bo'ladi, biz uni og'ir bo'ladi, tellaymiz, anaqa qilamiz. Agar lichniy vest bo'lsa, undan ham qiyin bo'ladi trenovka qilishga. O'shanga ko'pincha qilichbozlar ozg'in, bo'ybaland va chayir bo'lishadi. Yaxshi. Abror, endi bitta narsa, mashq qilayotgan odamni tomosha qilib turish sal noqulay bo'ladi. Ayniqsa siz kabi tez bajaradigan yoshlarimizni ko'rsak, shaxsan o'zim noqulay bo'laman. Nasib etsa navbatdagi dasturlarda kelsangiz, men ham sport kiyimida kelaman, birgalikda mashq bajaramiz. Albatta. Kelishib oldik-a? Kelishib oldik. Unda yana bir marta Barno opam keltimos qilamiz, taklif qiladi sizni, xudo xolasa, keyin birgalikda mashq bajaramiz. Ana endi keling, bugungi kun uchun muxlislar uchun tilaklaringiz. Yangi yil kirib kelyapti. 2020-yil. 2021 tugayapti. 2021 da, 2021-yil. 2021-yil tugab, 2020-yil kirib kelyapti. Hammaga birinchi navbatda sog'lomlik tilayman. Sport bilan shug'ullanishni, zdorov obraz jizni deydi-yu, shunaqa bo'lishi kerak. Sog'lom turmush tarzini tilayman. Hamma qilgan niyatlariga, hamma qilgan orzularga hamma erishsin. Va albatta bizdan sportsmenlar O'zbekiston bayrog'ini yuqori pog'onalarga ko'tarib, yuqori cho'qqilarga ko'tarib, o'z vatanini butun dunyoga tanitishni xohlaymiz. Juda yaxshi, rahmat sizga. Kelganingiz uchun tashakkur. Rahmat. Rahmat. Yana kutib qolamiz studiyada. Albatta. Musobaqalarda zafar, muvaffaqiyat yo'q. Omadlar tilaymiz. Rahmat. Yaxshi. Qadrli muxlislar, biz mana shunday yuqori kayfiyatda, ajoyib tempda davom etamiz. Hozir qisqa tanaffusga navbat beramiz, undan so'ng navbatdagi sahifalarda davom etamiz. Bizdan uzoqlashmang. Azizlar, Oydin Hayot Life dasturi davom etadi. Bizning navbatdagi suhbatdoshimiz Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomchilik va dizayn instituti talabasi Nazokat Yusupova bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz yana bir bora. Nazokat xon, mana yangi yil arafasida sovg'alar tayyorlashga barchamiz qiziqamiz. Bugun siz bilan bo'ladigan suhbatimiz ayni muddao bo'ladi. Undan avval esa siz bilan ozgina yaqindan tanishib olsak, siz bilishimizcha mana shu universitetning Kamoliddin Behzod nomidagi rassomlik va dizayn institutining amaliy san'at fakultetida o'qir ekansiz. To'g'rimi? Albatta.
Nechinchi kurs? Fakultetida 3-chi kurs talabasiman. Institutimizda sharoitlar juda ham ajoyib. Biz talabalarga amaliy san'at fakultetida mana bunaqa chiroyli narsalar, ayollarimizni bezab turadigan, ko'rki bo'ladigan milliy taqinchoqlarimizni yasashni o'z nomi bilan amaliy san'at. Albatta. Demak, xo'p, yangi yil yaqin. Biz yangi yilni yanada his qilishimiz uchun, bayramni quvonchini to'laqonli olishimiz uchun uylarni bezashga shoshilamiz, archalarni qo'yamiz. Sovg'a berishga. Bolalarni xursand qilishga harakat qilamiz. Yangi yil o'ziga xos chiroyli bayram. Shu holda biz sizga yordam bilan murojaat qilamiz albatta. Qanday qilib xursand qilishimiz mumkin uy sharoitida? O'z qo'limiz bilan yasagan narsaning qadri boshqacha bo'ladi. Albatta, uy sharoitida chiroyli mana archamizga taqadigan o'yinchoqchalar yasayapman. Mana bunaqa zarli qog'ozlarimizdan uy sharoitida bemalol ayollarimiz farzandlarini xursand qilishi mana bunaqa farzandlari bilan o'tirib olib, chiroyli archaga o'yinchoqlar birgalikda yasashlari. Sovg'ani sotib olish ham mumkin, lekin Oxinjon, ammo-lekin oila davrasida o'sha farzandlar bilan birgalikda qo'lda yasab, birga ilganga yetmaydi. Unda kayfiyat boshqacha bo'ladi, to'g'rimi? Xo'sh, buni tayyorlash uchun qanaqa nimalar kerak, qancha vaqt ketadi? Mana bunaqa zarli qog'ozlardan mana shunaqa uzunchoq shakliga keltirib olib, bir-biriga ulab chiqib, chiroyli qilib yasaymiz. Bunga ko'p vaqt ketmaydi. Davom ettirishingiz mumkin. Shu jarayonda muxlislarimiz o'rganib qolishadi. Ko'rsatib gapirib bersangiz, muxlislar uchun tushunarli bo'ladi. Buni foydali taraflari ko'p. Moddiy tarafdan ham foyda qilishingiz mumkin va baribir o'z bezagingizdagi avaylaysiz, asraysiz bu borada ham albatta ahamiyatli taraflari bor. Biz bolaligimizda archa bezatardik, uylarni bezatardik, uyning tepasiga zar ilib qo'yardik. Oxinjon, rangli qog'ozlardan bir-biriga zanjir qilib yasardik. Maktabda yasab kelardik, mehnat darsida o'rgatishardi. Mana shuni takomillashgan. Hozir ham bolalar yasayotgandir, yana bilmadim. Mani ko'zim tushmadi lekin. Ana shuni targ'ibot qilishimiz kerak-da, mana hozir o'zlari yasashlarini oila a'zolari bilan birgalikda, keyin buni qadriga ham yetishadi. Kayfiyati boshqacha bo'ladi. Demak, zarli qog'ozimizni hozir o'rtasiga men bu nima qildingiz? Mana o'rtasidagi ustuniga bunaqa to'r burchak shaklda qilib olasiz-da, buni o'rab, o'rama shaklga keltirib olib, mana shunga mana bunaqa uzunchoq qilib kesib olgan qog'ozlaringizni ulab chiqasiz. Nazokat, mana siz archani bezaydigan bir buyum yasayapsiz-da. Sovg'a qilishga nimalarni tavsiya etasiz yangi yilda masalan? Sovg'a qilishga mana bunaqa chiroyli abadokchalarimiz bor, qo'l mehnati bilan tayyorlanadigan mana bunaqa taqinchoqlarimiz, mana bunaqa chiroyli bijuteriya narsalarimiz bor. O'z qo'lingiz bilan bemalol yasashingiz mumkin. Buni ham o'zingiz yasaganmisiz? Juda ham yoqib qoldi menga. To'g'risi men o'xshar ekan elementlar. Lekin milliy charog'im, adashmasam boshqa charog'. Albatta. Boshqacha. Mana buni esa haqiqatdan ham chiroyli. Qizlarimizga, ayollarimizga, o'g'il bolalarga nima tavsiya qilasiz? Doim qizlarimiz, ayollarimiz e'tiborda, lekin yigitlarimiz chetda qolmasin. Oxinjon, ayol qizlarni borligi sizlarga katta sovg'a emasmi aslida? Albatta, albatta, lekin ularga nimadir berish kerak, quruq qo'l bilan. Nima maslahat berasiz? Ularga ham milliy san'at bir namunalari bormi? Ularga yo'q, demak. Sizda yo'q demak, siz ko'proq ayollarimiz uchun taqinchoqlar yasaysiz. Juda yaxshi. Mayli Oxinjon, xafa bo'lmang. Siz sovg'a berib yayrang. Sovg'a berib xursand bo'ling, to'g'rimi? To'g'ri. Hurmatli erkaklar, sovg'a berib xursand bo'lishning kayfiyati boshqacha bo'ladi. Endi Nazokatxon, gap bunday. Sizni ko'proq biz amaliy qism bilan band qilamiz. Dasturimiz yakunigacha mana shu o'yinchoqlarni nechta yasab berasiz bizga? Ko'p yasab beraman. Nechta? Yo'q, va'da bering. Tomoshabinlarni oldira va'da bering. Nechta yasab berasiz? Keyin biz archamizga ilib qo'yamiz. Adashmasam, yarim soat vaqtingiz bor. Qancha yasab berasiz? 5tacha yasab. 5tacha? 5tacha yasab qo'ysiz, mana archalarimiz ko'p, biz studiyamizga bemalol buni sizdan esdalik sovg'a sifatida biz olib qolamiz. Bo'ladimi shunaqa qilsak? Avvalo sizga rahmat. O'qish va ishlaringizda omadlar tilaymiz. Studiyadan ketmaysiz. İşte jarayonda davom etaverasiz. Qadrli muxlislar, biz hozir navbatni e'lonlarga beramiz. Ana undan so'ng yana yosh bolalik ota-onalar uchun foydali sahifa bo'ladi. Habiba Isaxo'jayeva studiyamizga yetib keldi. Biz jajji malikamiz ham kirib keldilar. Albatta, jajji ishtirokchimiz ham. Shu yerda, demak, bizdan uzoqlashmang. Hozir navbat e'lonlarga. Qizaloqim,
güzel. Studiyamızın en cacı mehmoni. Qadirli muxlislar, Oydan Hayot Life dasturi devam etadi. Bizning navbatdagi suhbatdoshlarimiz shifokor, stomatolog, nutritsolog Habiba Isaxo'jayeva bo'ladilar. Ular bilan qizg'in suhbat kutib turibdi va mehmonlarimiz bor, ko'rib turibsiz. Yana bir mehmonlarimiz. Jajji Malikamizdan tanishtiraylik. Mehrimoh va ularning onalari, rejissyor Maftuna. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelibsizlar studiyamizga. Sizlarni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Ayniqsa Mehrimoh shiringina qizaloqni studiyamizda ilk ishtiroki va biz bundan juda ham xursandmiz. Habiba opa, bugun Mehrimoh misolida siz bizga amaliy tavsiyalarni, yaxshi kerakli ma'lumotlarni berishga harakat qilasiz. Bilamiz, bolalarda ilk marotaba tish chiqish jarayoni juda ham bir qiyinroq kechadi. U og'riqli bo'lishi mumkin, yig'laydi bola, ota-onalar ham bu bunday paytda biroz stresslarga tushishadi. Lekin shunday xalqda gap borki, yer qattiq bo'lganda tish chiqishi qiyin bo'ladi degan gaplar ham bor. Mana shu paytda nimalarga ahamiyat berish kerak ota-onalar? Mutaxassis sifatida men barcha farzandi mana tug'ilgandan boshlab to 1 yoshgacha bo'lguncha mana farzand shunaqa tez o'sadigan davri bo'ladiki, inson butun umri davomida bunaqa tez o'smaydi. Chunki o'rta hisobda 3 kilo tug'ilgan farzandimiz o'z vaznidan 3 barobar ko'p vaznni egallaydi va bu 1 yil ichida murakkab fiziologik jarayonlarni boshdan kechiradi. Ularning biri shu tish chiqish jarayoni deb aytadigan bo'lsak, bu yumshoq to'qimani, bir qattiq to'qima qonsiz, jarohatsiz yorib chiqishi bu mo'jiza albatta. Ilmiy adabiyotlarda ham tayanadigan bo'lsak, buni murakkab fiziologik jarayon bo'lib, ilohiy kuch asosida yotadi deb olingan. Chunki bu tajribalarga hech kim farzandini bermaydi. Oxirgacha bu izlanilmagan. Aynan mening ilmiy tadqiqot mavzuim ham meni juda ham qiziqtirgan. Bolaligimdan shu studentlik davrimdan qiziqtirgan. Bu tish chiqish muddatlariga bog'liq ilmiy asoslarni o'rganyapman. Shuning uchun bu paytda ota-onalarga beradigan tavsiyam birinchi navbatda bu jarayonni fiziologikligi uchun xotirjam bo'lishlari kerak. Ona xotirjam bo'lsa, bolani ham bevosita ruhiy holatiga ta'sir qiladi. Bu fiziologik jarayonda so'lakni ko'p ajralishi bu ham bir Allohning bergan ne'mat sifatida o'sha asrovchi xususiyati bor. So'lakni bakteritsid qo'rqish kerak emas. Eng katta e'tibor beradiganimiz bu gigiyena bo'ladi. Bu tozalikka, demak, bolachani qo'liga, shu og'iz atroflarini tozaligiga nihoyatda hushyor bo'lib e'tibor berishimiz kerak, chunki mana shu aytganim qonsiz, tig'siz, qattiq to'qima, yumshoq to'qimani yorib chiqadi. Chunki biz ko'rganimizda jag'da biror bir yoriq yo'q, biror bir mamnaqmanda yopiqdi, lekin chiqish jarayonida uni teshib chiqadigan holat bo'lmagan holda sekin-sekin o'sha tishning bir qismichasi ko'rinadi. Bu o'rta hisobda hozirgi kunda akseleratsiya hisoblab oladigan bo'lsak 4 oylikdan boshlashi mumkin. Bunda ham qo'rqib ketishlari kerak emas. Bu paytda gigiyenadan tashqari bolani oziqlantirishga ham nihoyatda e'tiborli bo'lish kerak va tashqi infeksiyalardan ehtiyot qilish kerak. O'sha uni qo'liga bevosita bola o'sha milklarni qichishi tufayli ko'p qo'lini og'ziga soladi yoki biron bir qo'liga tushgan narsani og'ziga soladi. Ana shu holatda shu qo'li yoki tushadigan o'yinchoqlari ozida bo'lsa uni ziyoni yo'q. Va bu holatda ko'p ota-onalar menga murojaat qilishganda, mana hozir tarkibida muzlatuvchi, og'riqsizlantiruvchi gellar, og'riqsizlantiruvchi modda tutuvchi gellar juda ko'p. Shuni foydalanish zarar emasmi yoki foydalimi, necha kunda necha marotaba sursak bo'ladi degan murojaat qilishadi. Men ota-onalarga aytamanki, imkon qadar fiziologik jarayonni tabiiy yo'llar bilan boshdan kechirish va tarkibida lidokain saqlovchi gellarga mukkasdan ketmaslikni tavsiya beraman. Chunki shilliq qavatni biror muddatga u og'riqsizlantirib qo'yadi, lekin shu holatda bola sezmagan holda o'tda mikro jarohatlar qilib qo'yishi mumkin o'yinchog'i bilan. U gelni sursak
og'rislanib qoladi va jarohatlar bo'lsa, u jarohatga infeksiya tushib qolsa, aytmoqchi, tabiiy jarayonga albatta tegmaslik kerak. U o'z holida bo'lgan, aralashmaslik kerak. Lekin Habib endi bir narsa, studiyamizga ona va bolani taklif etganmiz. Maftunaxon, mana shu mehrimoqda qanday o'zgarishlar bor bu borada mutaxassisdan bemalol tavsiyalarni olishingiz mumkin. Marhamat, savollar bo'lsa berishingiz mumkin. Hozir ayni jarayondami mehrimoq? Injiqlik bo'lmayaptimi chiqish davrida? Hozircha injiqligi yo'q, lekin o'sha mamni qo'lini og'ziga soladi, aytganlardek nima topsa og'ziga solishga harakat qiladi, keyin mamni harakat qiladi. O'zimni 9 oylik jiyanim bor, tishlashga harakat qiladi qo'llarini. O'ylaymizki, tish qichishyapti. Bu o'sha jarayon kechyapti, demak jag'lar o'syapti, ichidan tishlar yorib chiqyapti, birin-sirin ketadigan jarayon. Gigiyenaga e'tibor bersak va o'sha mos o'yinchoqlar bor. Aynan mana tarki ichidimda ko'rsanglar, suyuqligi bor o'yinchoqlar bor. Bu o'yinchoqlar o'zi aslida muzlatib qo'yishga mo'ljallangan. Muzxonaga qo'yiladi va o'sha muzlagan holida bolaga berilsa, ko'pchilik qo'rqadi, tomog'i og'rib qoladi deb. Yo'q, u tomog'igacha bormaydi muz. Aynan o'sha milkini muzlatadi. Bu tabiiy usulda muzlatish. Ana o'sha o'yinchoqni tarkibida suyuqligi borga o'xshay chiroyli qulupnaycha ko'rinishida yoki bir ushlashga qulay bo'lgan ko'rin qoshiqcha ko'rinishidagi yoki o'sha so'rg'ichli ko'rinishidagi silikon tarkibli milklarga beziyon maxsus o'yinchoqlar bor. Ana o'shani to'g'ri tanlab, har bolani qo'liga berganda uni o'sha dezinfeksiya qilib yoki qaynatib, keyin o'sha muzlatgichga qo'yib, muz holida bersak, ushlagich qismi emas, aynan og'ziga tegadigan. U tabiiy muzlash jarayoni kechadi. Naftuna, masalan, hozir mehrimoqda yig'ilish yoki o'sha bezovta bo'lish jarayonlar, injiqliklar kuzatilyaptimi? Lekin ko'rinishidan undagi o'xshamaydi, juda ham sokin. O'zi Maftunani tanimiz, rejissor o'zini kayfiyat fe'lati bor shunaqa. Juda bosiq, og'ir bosiq, qizi ham o'xshab. Men har doim aytaman, mana shu ota-onaning ruhiy holati bevosita bola 3-4 yoshgacha ota-onaning ruhiy holat tizimida aurasida katta bo'ladi. Ona qanchalik xotirjam bo'lib bu jarayonga tabiiy yondoshsa, bolada ham xuddi shunday xotirjamlikni ko'p mana bemorlarimda kuzatganman. Shuning uchun ham bola qanchalik sog'lom bo'lsa, vazni o'zini yoshiga mutanosib bo'lsa, ovqatlanish rejimida to'g'ri balansga solingan ovqatlantirilsa, mana shu fiziologik jarayonlar ham patologikka o'tmay, temperaturasiz, ich buzilishlarsiz va o'sha og'riqlarsiz kechadi bolada. Maftuna, sizda mehrimoqda issiq harorat kuzatildimi? Yo'q, kuzatilmadi. Faqat shu o'sha nimadir tish qichigan paytda shu nimadir og'ziga solish xohlaydi, qo'lini og'ziga soladi faqat. Ba'zan ketish holatlari ham chiqib bo'ldim. Pastkichilar birinchi chiqadi, to'g'rimi? Jiyanda pastkichilik chiqqan. Ko'p mana bu statistik tahlillarga qaraganda tishlar yorib chiqishi pastki jag'dan boshlanadi. Lekin tepadan ham boshlanishi mumkin. Lekin ba'zi endi xalq orasida gap bor, shu tepasidan chiqsa yaxshi emas degan. Yo'q, u irim-sirimlarga biz e'tibor bermasligimiz kerak. Mana bizda dars beraman, institutda talabalarga bir savol bordi. Tish tug'ilgan bolani jag'ida nechta tishi bo'ladi desa, yo'q deyishadi. Yo'q. Bola ona qornini 8 haftaligidan tishlar murtaklari rivojlana boshlaydi. Mana mana shu rasmda ko'rsatishim mumkin. Bu yorib chiqqan sut tishi va doimiy tish. Haligi yorib chiqmagan jag'da ham murtakchalar 20 ta murtagi bilan tug'iladi. Va o'sha murtaklar rivojlanishi, ularni kattalashishi mobaynida 6 oyga kelib bu murtaklar jag' tizimiga kelib boshlaydi. Jag' tizimidan yorib chiqib, tish jag' tizimini hosil qiladi. Shuning uchun bu fiziologik jarayonda uni mikroelementlarni iste'mol qilishi, balanslangan, to'g'ri muvofiqlashtirilgan og'ziqlanishi muhim ahamiyatga ega. Siz savol berayotdingiz, ich buzilish holatlari. Ich buzilish holatlarini men mutaxassis sifatida bu ham organizmni umumiy immun holati va o'sha og'iz orqali kirgan infeksiya ichakka tushgandagina, o'sha gigiyenaga e'tibor berilmaganda tish yorib chiqishini holatda ich ketish holatlarini kuzatilishini shunday bog'layman. Rahmat. Maftuna, sizda Habib opaga savollar bormi yoki yo'qmi? Yo'q, men o'sha o'yinchoqni aytmoqchidim, sotib olgandim, lekin uni muzlatib berishi bilmasdim. Bilib oldim. Demak, bu tavsiya mana bugun sizga ham foydali bo'ldi. Umid qilamizki, muxlislarimizga ham bu bergan ma'lumotlaringiz ehtiyot bo'lish kerak. Shunda ham baribir unaqa yuqori ichkarigacha yutib yubormaydi. O'zi maxsus kattagina bo'ladi, og'zini ichiga to'lishlash mumkin. Ushlash mumkin bo'lgan holat. Aynan og'ziga
deyadigan joy muzlatib beriladi yoki orada salfetkalar bor maxsus ana o'sha salfetkalarni muzlatib o'zingiz qo'shimcha massaj qilishingiz mumkin bo'ladi. Yaxshi. Yaxshi, rahmat. Demak, bunga e'tiborli bo'lish, bolani o'ziga berib qo'yish kerak emas. Demak, e'tiborli bo'lish kerak ota-ona. Habiba opa, sizga rahmat. Foydali, yaxshi tavsiyalar bo'libdi, ko'z tegmasin. Ayniqsa shu o'zingizni ham ko'rinishingizdan bolajonligingiz, bolalarni yaxshi ko'rishingizni bilamiz. Mehrimoh juda ham aqlli qiz ekan. Tinch o'tirdi. Men o'rtada efir boshlanishdan avval so'radimki, to'polon qilmaydimi, yig'lab bermaydimi desam, katta qiz bo'lsinlar, aqlli qiz bo'lsinlar. Rahmat. Yaxshi ko'rib qoldi. Rahmat. Demak, biz hozir albatta sizga ham rahmat, Maftunaxon, ishingizga rivojlanishingiz. Salomat bo'ling. Albatta biz bolajon xalqimiz, bolalarni sevamiz, yaxshi ko'ramiz. Hozir biz navbatni reklama huquqi asosidagi sahifamizga beramiz. Marhamat. Azizlar, Oyna Hayot Live dasturi davom etadi va biz yana mo'jazgina oshxonamizga qaytdik. Hali aytib o'tganimizdek, taomlar tayyor bo'ldi. Noz ne'matlar. Sizga restoran. Ana endi so'z sizga. Xo'p, bizga nimalarni tavsiya etdingiz? Ayniqsa bularning salomatligimizga qanday ta'sirlari bor? Shu haqida ozgina gapirib berasiz endi. Birinchidan, mana bu yengil taomdan hisoblangan mana salat. Oddiy salatimiz o'zimizda bor mahsulotlardan. Hozirgi kunda da hatto qishi qahraton kunlarida ham defitsit tanqis bo'lmagan mahsulotlardan qilingan. Ikkinchidan bu deyarli dietetik hisoblanadi, yengil. Tayyorlanishi haqida ozgina ma'lumot. Tayyorlanishi baqlajon ko'pchilik oilalarimizda juda ham qiyin bo'lmagan, masalan, yasalishi oddiy. Pomidori, baqlajon topilishi oddiy bo'lgan. Ingredientlardan qilinadi. Faqat masalan do'kondan sotib oladiganingiz fitoksa siri. Qolgan narsalari hammasi uyimizda bor, ko'katlardan sedana urug'lari bilan kunjut. Kunjut. Demak, buni qandaydir sous tayyorlaganga o'xshaysiz. Sous bu shirinchilik sousi. Pakovkada hozirgi kunda hamma joyda dasturxonda hozir sotiladigani. Faqat zapravka qilinadi xolos. Mana bu quyoshga o'xshab turgan. Bunimiz krem sup. Krem sup, qovoqli krem sup. Qovoqdan tayyorlangan. Nimalar bor yana shunday qanday tayyorlanadi? Qovoq sabzi. Sabzi, qovoq, mahalliy mahsulotlarimiz. Piyoz, qovoq, sabzi. Ozgina qaymoq bilan zapravka qilinadi. 2 gramdan sal ko'proq mehr qo'shiladi xolos. Chidali, albatta mehr bo'lsa. Bularni endi masalan bemorlarga yoki parxezdagi bemorlarga yoki parxez ushlaydigan mijozlarga misol uchun mana shunaqa ovqatlar juda qo'l keladi. To'ppa-to'g'ri. Sizlarga umuman olganda qadrli muxlislar, bunday go'zallikni oldida turish, ayniqsa tomosha qilib turish bizga to'g'risi oson bo'lmayapti. Ozgina tomosha qilib turing, har qanday qo'ziqorinli til. Asosiy ovqat hisoblansa, misol uchun qo'ziqorinlar til hozir o'zimizda ham juda serob. Ingredientlar serob. Hammasi til, qo'ziqorin, kartoshka. Lekin bayramona dasturxon uchun tortsa bo'ladi, chunki tansiq taomlar sirasiga kiradi. Qo'ziqorin bilan tilni har kuni ham biz ishlatavermaymiz. Lekin hozirgi kunda masalan, ilgarilari mana shu qo'ziqorin qishning kunlarida tanqis narsa hisoblangan bo'lsa, hozirgi kunda masalan bizda xohlagan bozoringizga kiring, xohlagan bir do'koningizga kiring, qo'ziqorinni topsa bo'ladi. Qanday tayyorladingiz buni? Qanday tayyorlanadi? Buniki ham qovuriladi, sariyoqda qovuriladi hammasi. Qaymoq bilan zapravka qilinadi. Yaxshi. Gulrupa boya bekorga aytmadim bu gapni. Qadrli muxlislar, endi Gulrupa bitta narsa-da. Aksu restorani bosh oshpazi keldilar, chiroyli taomlarni bizga tayyorlab berdilar. Buni endi ta'mini tortib ko'rish. Bilamiz, endi ta'miga shubha yo'q. Bosh oshpazning taomi har doim zo'r bo'lgan. Rahmat, o'zingizdan. Yo'q, sizdan bo'lsin Gulrupa. Men sizga birinchi nima qilmoqchiman? Sul kerakmikin yoki? Yo'q, yo'q. Rahmat, bo'ladi shu. Qarang yana, sul kerak bo'lsa olib beraman. Demak, salatdan boshlaymiz. Sizga bugungi kunda xo'randalar qaysi taomlarni ko'proq iste'mol qilishyapti? Endi hozir misol uchun bizni restoranimizda asosan 5 barmoq. 5 barmoq ko'proq yetadi, sababi hozir sovuq tushgan, hammani organizmi vitaminga, kaloriyaga ehtiyoji bo'ladi. O'shaning uchun juda ham mazali salat bo'pti. Ehtiyoji bo'lgani uchun ko'proq kaloriya talab qiladigan sovuq kunda ko'proq ketadigan nimalardan 5 barmoqlar hozir. Gulrupa, tansiq taomni oling. Mana bu quyoshga o'xshagan taomdan ham ozgina tatib ko'rmoqchiman. Qovoqli qovoqli krem sup.
Afarin. Afarin. Sizga tajribaga necha yil bo'ldi? Necha yoshdan boshlagansiz oshpazlikni? Hoy. Aytsam ishonmaysiz. Men tajribam 6 yildan oshmagan. Rostmi? Demek hamma narsa nimani boshlash uchun hech qachon kechmas, to'g'rimi? Yo'q. Umuman kechmas. Har narsani hozirgi kundan boshlansa, masalan, 2 kunda, 2 yilda ichida ham ko'p narsalarga erishsa bo'ladi. Xohish va ixtiyor bo'lsa bas ekanda. Ozgina xohish. Va endi mana 6 yil bo'lgan bo'lsa, demak, hali ko'p muddat bo'lmagan, undan oldin ham balki boshqa kasb bilan shug'ullangan bo'lishingiz mumkindir. Nimaga aynan mana shu sohaga kirib keldingiz? Birinchidan mana Bahriddin aka chustiklari masalan bularning nimasini kasbida yutuqlarini ko'rib, kuzatib, o'shalarga xos qilib, uning ustiga keyin ozgina oshxona sohasida masalan ovqatni pishirish jarayonlarini jarayoniga qiziqqanimiz uchun ham shu sohaga kelib qo'yganmiz. Qarangda o'sha mohir oshpaz bo'lish uchun insonda nima talab etiladi? Asosan insonda birinchi o'rinda o'sha narsaga bir istak xohishi bo'lishi kerak. Ikkinchidan o'sha qiladigan ishiga bular aytgandek mehri bo'lishi kerak. O'sha narsani xohlab qilishi kerak. Agar buni majburlab qilsangiz ham oshpaz odamga majburlab qildirsangiz oshpaz bo'lmaydi. Odam nimadir bo'lishi kerak, masalan, san'atkor ahlida ham o'sha qonda bo'lishi kerak deydi, o'zida bo'lishi kerak deydi. Demak, oshpazda ham nimadir bo'lishi kerak-da o'sha mohir oshpaz bo'lish uchun. O'sha pichoqlarni to'g'ri ishlatish uchun olgan oshxonada turish uchun. Yo'q, bu faqat tajribadan kelib chiqadi. Tajribadan. Tajribadan. Hozir masalan, meni o'zi asli kasbim, yo'nalishim boshqa. Shuning uchun ko'pchilik oshpazlar bizda yo'nalishi, kasbi o'qib bitirgan olib bilim yurtlari mutaxassisligi boshqa bo'lishi mumkin. Sizniki nima bo'lgan? Oldin. Meniki aviamexanik. Qoyil. Aviatsionni hali Yuriy Gagarin paytidagi texnikumni bitirib, keyin institutni o'qiganmiz. Endi aytamanki, bu oshpazlik sohasida o'qib, mana shu oshpazlikka o'qib kelganlar kamroq. Endi ozgina shaxsiy savol beraman sizga, xafa bo'lmaysiz, chunki o'zingiz bosh oshpazsiz, mohir oshpaz. Uyda kelin ham tayyorlagan ovqatlarga qanday baho berasiz? Ko'nglingiz to'ladimi? Ko'nglim to'ladi. To'ladi. Chunki men o'sha oshpazlik to'g'ri men uylanganimdan keyin oshpazlikka kirganman. Demak, shu o'sha narsalarni ko'pchiligini o'zimiz ham o'zimni bilimimdan, o'pitdan o'rtoqlashib birgalikda masalan o'sha narsalarni ko'rsatib, konkursini. Yo, endi har holda ochiqchasiga aytsam, ular kichi shirinroq. Aha. Shirinroq. Endi bu qo'rqish nimasidan emas. Hali uyga borish degan. Endi demoqchi bo'lganim, baribir uy tamomi boshqacha bo'ladi. Chem restoranikiga, chem nimaga qaraganda, oshxonalarikiga qaraganda, xonadonniki baribir mazali bo'ladi. Ayniqsa, onamiz tayyorlagan masalan ovqatlar, uyda ayollarimiz tayyorlagan ovqatlar baribir yo'ni mehri boshqacha, atmosferasi boshqacha bo'ladi. Juda yaxshi. Va mana shunday ajoyib taomlar Aksu restoranida mijozlar tortiladi. Albatta, bizga mana shunday chiroyli, go'zal, shirin sahifani tayyorlashga yaqindan yordam bergan Aksu restoraniga biz o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Shertaga sizga ham alohida rahmat deymiz. Hali ko'rsatuvimizdan sal oldinroqda bizni mehmonimiz Nazokatxon bir narsaga va'da bergandilar. Men hozir shuni tekshirib kelaman. Tekshirib keling. Nazokatxon, hormang. Xo'sh, nechta bo'ldi o'yinchog'ingiz? 3ta. 3tami? Tayyor 3ta. Demak, Gulnoza opa bu hali kamlik qiladi menimcha, to'g'rimi bizga? Yetadimi? Demak, sizga ham rahmat deymiz. Bularni biz archalarga ilib qo'yamiz. Hozircha mana shu yerda turib turadi. Keyinchalik bilmadim, Go'zal opa ham rassomimiz o'zlari to'g'rilab biron joyga qo'yadilar. Hozircha bu sizga ham rahmat, Nazokatxon. Charchamang. Sizga rivoj tilaymiz. Davom ettiravering. Qoyil qoldim. Aksu restoraningizga borsangiz, har doim boraman. Albatta boramiz. Yaxshi kunlarimizda ana shu restoranda ishlaymiz. Rahmat deymiz. Bugun menimcha qadrli teletomoshabinlarimiz ham bugun ko'rsatuvimizdan mamnun bo'ldi degan umiddamiz. Sizga ham rahmat. Ishingizga rivojlar tilab qolamiz. Nasib etsa yana biz studiyada kutamiz, chunki bunaqangi mazali taomlarni albatta xalqimiz avvalo birinchidan o'rgansin, biz ham tatib ko'rishga oshiqamiz. Va biz esa muxlislarimiz sizga minnatdorlik bildirgan holatda muxlislarimiz
bilan o'z o'rnida xayrlashib olishimiz kerak vaqtinchaga bo'lsa ham. Aziz muxlislar, bayram yaqin, yaxshi kunlarimiz oldinda. Dasturxoningizga mana shunday yeguliklarni tortib qilsangiz, butun oila a'zolaringiz bundan mamnun bo'lishadi. Ajoyib ta'mni kashf qilasiz o'zingiz uchun va Nazokatxon yasagandagi sovg'alarni o'z qo'lingiz bilan oila a'zolaringiz davrasida birgalikda yasang. Farzandlaringiz doimo salomat bo'lsin, o'zingiz ham har doim jismoniy mashqlar bilan shug'ullaning. Biz xohlaymizki, hayotingiz doim oydin bo'lsin. Shu uchun ham biz sizga yuzlanyapmiz. Demak, e'lonimiz bormi? Axborot berishimiz kerak. E'lonimiz bor. Eslatganingiz uchun rahmat, hamkasb. Shu o'rinda eslatma, bugun soat 10:00 da O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senatining yalpi majlisi o'z ishini davom ettiradi. Mazkur yig'ilish O'zbekiston telekanalida to'g'ridan-to'g'ri efirga uzatiladi. O'tkazib yubormang. Demak, biz dasturni yakunlamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Maftunaxon, Abror, kelinglar dasturxonimizga. Mehrimon, keling. Nazokatxon, keling. Biz sizlarni mehmon qilamiz mana chiroyli dasturxonimizda. Mehrimon ham kelsin. Mehrimonga juda ham mos taom ekan. Yutkalarimiz bormi? Beringlar, agar yo'q. Keling.